Nega yuklaringiz sinadi yoki yo'qoladi? Sizga yetkazilgan zararni aslida kim qoplashi kerak? Bugungi YouTube sonimizda aynan shu mavzuni ko'rib chiqamiz. Bundan oldin kanalga obuna bo'lib qo'ying va men boshladim. Logistika zanjiri juda uzun proseslardan iborat bo'lib, biron bir tovarni programmadan zakaz qilganingizda sizni qo'lingizga yetib kelgunicha ko'plab bosqichlardan o'tadi. Bular Xitoy omboriga zavoddan to'g'ridan-to'g'ri yetib kelish, Xitoy omboridan O'zbekistongacha bo'lgan avto yoki avio kargolar va Xitoy omboridan O'zbekistonga yetib kelgandan keyin O'zbekistondan o'z PVZingizgacha yoki qo'lingizgacha bo'lgan tovarni yetkazib olish. Bularda inson omili juda katta rol o'ynaydi. Asosan kichik xatoliklarga ham yo'l qo'yib turishadi. Bular qanday bo'lishi mumkin? Xitoyda tovarning o'zi Xitoy skladga yetib kelmasdan yo'qolib ketishi yoki yengil tovarlarning ustiga og'ir buyumlarni bosib yuborilishi yoki tushirish va chiqarish jarayonlarida tovarlarning sinishi kuzatilishi mumkin. Tovarlar o'zi nega yo'qoladi? Bularning asosiy 4 ta sababi bor. Bular siz Xitoy manzilini noto'g'ri kiritganingizdan bo'lishi mumkin. Dasturni aniq tekshirib ko'ring. Sizga berilgan manzilda to'g'ri kiritilgan bo'lishi shart yoki Xitoy ichida tovarlaringizni yo'qolib ketishi. Siz biron bir dasturdan Xitoy programmalaridan zakaz qilganingizdan keyin ular yetkazish manziligacha bo'lgan yo'lda yo'qolib qolishi mumkin. Bu holatda sizga zararni sotuvchi qoplab beradi. Bojxona tekshiruvlari, hujjatlari to'g'ri bo'lmagan ba'zi bir buyumlarda bu yuklar bojxonada qolib ketadi va ular O'zbekistonga yetib kelmaydi. Endi asosiy savolga o'tsak, bizga yetkazilgan zararni kim qoplab beradi? Mavzularni ko'rib chiqadigan bo'lsak, birinchi bo'lib Xitoy skladigacha bo'lgan masofani ko'rib chiqsak, agar u yetkazilgan buyum Xitoy skladigacha yetib kelmasa, sizga zararni 100% sotuvchi tomonidan qoplab berish kerak bo'ladi. Ba'zi dasturlarda bu haqida ariza yozish ham ko'rsatib qo'yilgan. Ikkinchisi, zavod yoki fabrikadan sizning buyumingiz brak holda chiqib kelgan bo'lishi mumkin. Bu brak holda chiqib kelgan buyumlarga kargo xizmatining hech qanday aloqasi yo'q. Bunga asosan sotuvchilar javob beradi va sotuvchilar tomonidan 100% pulingiz qaytariladi. Yuk omborga kiradi, lekin O'zbekistonga yetib kelmaydi. Bunday holatlarda sizga zararni 100% kargo kompaniyalari qoplab beradi. Agar ular orasida shartnoma ham shunday imzolangan bo'lsa yoki yuk bojxonada musodara qilinsa. Bu holatda hech kim aybdor deb topilmaydi va qonunni bilmaslik sizni javobgarlikdan qutqarib qolmaydi. Bu narsaga aynan siz o'zingiz javobgar bo'lib qolasiz. Aynan shunday muammolarga duch kelmasligingiz uchun iPost yordamga keladi. Bizda $6 avto va $9 bo'lgan avia kargo xizmatlari mavjud. Agar buyurtmangizga nimadir zarar yetkazilsa, buni iPost tomonidan 100% qoplab beriladi. Samolyot orqali 3-7 kunda buyumlaringiz qo'lingizda bo'ladi. Avto kargo xizmatimizda esa 15 kun. Agar tovarlar kechikkan taqdirda sizga bog'liq bo'lmagan omillar bo'lsa, biz sizga chegirmalar qilib berishga ham tayyormiz. Yukingizni Xitoydan olib keltirmoqchi bo'lsangiz, sizga iPost kargo xizmatini taklif qilaman. Nega aynan iPost? iPost Xitoy omboriga buyumingiz yetib kelgandan keyin iPost o'z mas'uliyatini to'liq bo'yniga oladi va nimadir muammoga duch kelsangiz, iPost sizga to'liq qoplab berishga tayyor. Bizda ikkita yo'nalish bor: avia va avto. Agar siz buyumlaringizni tez olmoqchi bo'lsangiz, sizga avia xizmatimizni taqdim etamiz. Buyumlaringiz 3-7 kun ichida qo'lingizda bo'ladi. Agar sizga arzon kargo kerak bo'ladigan bo'lsa, avto $6 evaziga uyingizgacha yetkazib beramiz. Agar siz Toshkent shahrida yashasangiz, eshigingizni tagigacha yetkazib berish xizmatimiz mutlaqo bepul. Agarda siz viloyatdan turib zakaz qilayotgan bo'lsangiz, bizning O'zbekiston bo'ylab 9 dan oshiq punktlarimiz bor. Xohlagan paytda kelib olib ketishingiz mumkin. Agarda siz bizning kargo xizmatimizdan foydalanmoqchi bo'lsangiz, video opsiyaniyasida havola qoldirdik. Ustiga bosib, bemalol biz bilan bog'lanishingiz mumkin.